bir kişi, Müslüman kişi, ayolini yaxshi ko'rishligi, unga rahim qilishi, unga muhabbatli bo'lishi Allohning manhajini ro'yobga oshirayotganligini belgisi. Qarab tursangiz, ayol kishini Alloh taolo latofatli, nozik qilib yaratdi. Mana shu latofatli, nozik bo'lgan, zaifa bo'lgan ayolni yaxshi ko'rishligimizni xohladi Alloh taolo. Dadasi meni yaxshi ko'rasizmi deydi. Desa, nima deyishni ham bilmaysiz. Aytdi-ku, dunyoning o'zi matoh, lekin bu matohda eng yaxshisi solih ayol. Agar er xotin o'rtasida bo'layotgan bu muhabbat, pokiza iymon aloqalari ustiga qurilgan bo'lsa va mana shu oila paydo bo'lsa, solih farzandlar dunyoga kelsa, Muhammad sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rgan narsa bo'ladi bu.